Respublikamizning ob-havo va tuproq sharoitiga qarab har bir hududda mo'l hosillar, sifat ko'rsatkichlari yuqori bo'lgan, zararkunanda va kasalliklarga chidamli 90 bosli ekinlarni ekish ishlari olib borilmoqda. Jumladan, Qoraqalpog'iston Respublikasi Taxiatosh tumanida tashkil qilingan seminarda 90 bosli ekinlarni ekish, sug'orish va parvarishlash, yuqori hosildorlikka erish maqsadida fermer, dehqon va tomorqa yer egalari to'g'risida ma'lumotlar berildi. Dehqonchilikda 90 bosli usuli yaxshigina daromad manbai bo'lish bilan birga aholining sifatli sabzavot mahsulotlariga bo'lgan talabini qondirish imkoniyatini beradi. Shu bilan birga qish va bahor mavsumlarida ham bozorlarimiz to'kin-sochinligining ta'minlanishi, narx-navoning barqaror bo'lishida muhim ahamiyat kasb etadi. Bu haqida tashkil qilingan seminar mobaynida ta'kidlab o'tildi. Shu bilan birga seminar ishtirokchilari har yili g'alladan bo'shagan maydonlarga avgust-sentyabr oylarida 90 bosli usulida piyoz ekib yetishtirib kelayotgan Taxiatosh tumani Naymonkol ovul fuqarolar yig'ini hududida joylashgan Sanobar Saparbayeva fermer xo'jaligida bo'lib, u yerdagi ishlar bilan yaqindan tanishdi. Fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari tomonidan yetishtirilgan oziq-ovqat mahsulotlari bugungi kunda bozorlarimiz va dala do'konlarimizni to'ldirib, aholiga arzon va sifatli oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazib berib kelmoqda. Yo'lga qo'yilgan dala do'konlari aholining uzog'ini yaqin qilib, zarur mahsulotlarni bozorlarga tushmasdan xarid qilish imkoniyatini yaratdi. Ana shu dala do'konlarga tumandagi Jahongir Durdiboyev fermer xo'jaligi tomonidan yetishtirilgan mahsulotlarning aholiga qulay narxlarda yetkazilishi ularning minnatdorchiligiga sabab bo'lmoqda. Avul xo'jalik unumlarining yetishtiruv ko'lamini oshiruv, azog'at xavfsizligini ta'minlov, qolaversa eksport ko'lamini yanada oshiruv natijasida bog' ham yuzum qatorlarina 2024 yil hosili uchun 170 gektar maydonga Avul qo'shalig yegillerini yegu rejalashtirilgan. 90 bosli yegillerini yeguda, avul qo'shalig unumlarini yeguda yengillatilgan kreditlar berilmoqda. Atab aytadigan bo'lsak, 150 milliongacha chegin baralikda kreditlar beriladigan bo'lsa, grevsiz bo'lib, 50%ini naqd pul hisobida olish imkoniyati yaratilgan. Hozirgi kunda fermerlarimizga bu bo'yicha hujjatlar bankga hujjatlar rasmiylashtirilib, kredit chiqaruv jumlalari amalga oshirilmoqda. Bundan tashqari Prezidentimizning 121 sonli qarorini tikar har bir sektorga agronomlarimiz jumlasi olingan. Bu agronomlarning tikarg'i vazifasi o'sha avul xo'jalik yegillarini yeguvdan boshlab jinab olaman deganchi, ya'ni realizatsiya qilaman deganchi yordam ko'rsatuv bo'lib hisoblanadi. Tashkil qilingan tadbirda fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari sohaga oid ko'plab ma'lumotlarga ega bo'ldi va istiqbolda aholini yanada sifatli, arzon oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash borasida e'tibor qaratilishi lozim bo'lgan ishlar haqida fikr almashdi. Mutasaddi soha vakillari tomonidan esa sohani rivojlantirish bo'yicha bajarilishi lozim bo'lgan vazifalar belgilab olindi.